8 daqiqa o'tib boryapti. Biz esa yana bir bor o'sha holatni ko'rishimiz mumkin. Hakam ruxsat berdi. Zarba ko'ramiz va hisob ochilyapti. Otabek Jo'raqo'ziyev. Olimpik jamoasi ketma-ket 2-chi turda penalti orqali gol urishga muvaffaq bo'lmoqda. Kartochka ko'rsatilmoqda. Jasur Jaloliddinov faol o'ynayotganda, maydonning barcha nuqtalarida harakat qilayotganda ammo qo'pollik sabab ha, mana nimaga takroran ko'rib oldik. Sodiyona chap qanotdan Shohmedov, Jasur Hasanov bir nafar raqibdan o'tdi. Markaz bilan o'ynayapti o'zi, kirdi jarima maydoni ichiga, hisobni tenglashtirmoqda. Jasur Hasanov. Ushbu gol Hasanovning o'zi boshlab berdi, markaz orqali davom ettirdi. Uzatmani qabul qildi va uzoq burchakka to'pni joylab qo'ymoqda. 1-1. Said Azamat. Yana bir rakursdan ko'rib olishimiz mumkin ushbu holatni. Zaxiradan maydonga tushgan Olimpikda yana hisobda oldinga chiqib olish imkoniyati bor. Demak, Alisher Oddilov 2-1 Olimpik oldinda. Endi qolgan daqiqalarda har ikki jamoa g'alaba uchun o'ynaydi. Men to'g'ri, Olimpik balkim Rajkovni ushlash uchun ham harakat qilishi mumkin, lekin Sovyonada aniq uchastko rejasi bor.